Hozirgi vaqtda dinimiz dushmanlari islom dinini yomon ko'rsatish maqsadida ayol qizlardan qurol sifatida foydalanmoqda. Darhaqiqat, ayrim nizo o'choqlarida bo'layotgan kabi ayollarga zug'um o'tkazish, ularni qul qilib sotish, jangarilarning jinsiy hirsini qondirishni qo'shtirnoq ichida nikoh jihodi deb niqoblashmoqda. Ularning qo'llariga qurol berib, jangga yo'llash, o'zini portlatish kabi ishlarga yo'naltirish tinch Islomobod yurtdan erining ruxsatisiz ota-onasi va farzandlarini qon qaqshatib tashlab chiqib ketish va bu razolatni hijrat deb atash, boshida eri bo'la turib soxta mujohidga erga tegish kabi muqaddas dinimizda mutlaqo harom amallardan sanaladi. Mana shu narsalar voqelikda bo'lib turgan narsalar. Oilali ayollar shu dini diyonatini bilmaydida, tarbiya bo'sh bo'lganda ota yallo qilib choyxonada yuravergan qizini tarbiya qilmasdan. Hay bolam, Xudoning dini mana bundek. Islom ta'limoti mana bundek degan asl tarbiya bo'lmaganda qornini to'qlab chiroyli kiyimda olib berib, bo'ldi shu bilan kifoyalanib choyxona yuravergan ota. Qizga, farzandga tarbiya bermagan. Natijada qiz erga tegib 2-3 ta farzandli bo'lib, ana endi erga tekkan kuyov bola ham qizni otasini tutgan yo'li choyxonadan beri kelmaydi. Ayolga halol haromni islom ta'limotlarini tub mohiyatlarini o'rgatmaydi. O'zi ham o'rganmaydi-da. Unga qiziqmaydi. Natijada bugungi kunda hamma mubtalo bo'lgan bir kasallik bor. Telefon degan kasallik, internet. Internetda yangi do'stlar orttirib, shu do'stlarni qo'shtirnoq ichidagi haligi jozibador da'vatlarga uchib, ayol kishi shu oilani, shu erini, shu farzand bola chaqani hammasini tashlab shu jangarilarni huzuriga borib o'sha yerda demak kimlargadir erga tekkan yoki qurol ko'targan yoki shunga o'xshagan jirkanch ishlarga qo'l urayotganlar bor. Hammasini tubida otani bemas'uliyatligi turibdi-da. Iffatlik qilib, Xudodan qo'rqadigan qilib, dini diyonatni asl mohiyatini qanday pokiza ekanligini farzandga tushuntirib qo'yishlik uni zimmasidagi zimmador majburiyati bor ekanligini his qilmaganda ota choyxonadan beri kelmagan. Hali ham kelgani yo'q choyxonadan. Natijada qizi urush bo'layotgan mintaqalarda oilani tashlab, farzandlarni tashlab ketib yuborgan. Ha birodarlar, bu ertak emas. Voqelikda bo'lib turgan narsa. Ular nima qilishyapti? Bu sodda dinini bilmaydigan zaifadan foydalanib qo'liga qurol berib yoki nafs jihodi deb o'sha yerdagi qo'shtirnoq ichidagi jangarilarning nafsini qondirib mana shunday ishlar bilan mashg'ul bo'lishyapti. Nima emish? Eringa telefon qilyapti. Ha, siz bilan bizning o'rtamizda nikoh yo'q ekan. Men bu yerda turmushga chiqdim. Na'uzu billahi min zalik. 10 yillar bir yostiqqa bosh qo'yib, 2-3 ta farzandni egasi bo'lib, ota-onasi bo'lib yashalgan hayotni nikohsiz hayot deb o'zlarini demak jirkanch fatvolarini berib aldab mana shu musulmon ummatini ana shunday qilib aldashyapti. Shu aldanayotgan insonlarni otasi va onasi albatta birinchi o'rinda mas'uliyat javobgarlikka tortiladi. Kimimizda farzand bo'lsa, Xudodan qo'rqaylikda ularni tarbiyasiga hozirdan bugundan boshlab shug'ullanaylik. Alloh taolo kimnidir befarzand qilib dunyoda imtihon qilayotgan bo'lsa, qiyomat kuni Allohning huzuriga borganda farzand degan ne'matdan so'ralmaydi o'yin. Ammo biz so'ralamiz. Dinimiz himoyasida, dinimiz ayollarni himoya qilgan, ayollarni aziz mukarram qilgan. Bu haqida mana yaqinda hukumatimiz doirasida ham demak ba'zi bir qonunlar qabul qilindi. Xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risida qonun qabul qilindi. Xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risida qonunlar qabul qilindi. O'zi aslida biz bilishimiz va unga amal qilishimiz kerak bo'lgan, ayollarga zulm qilmasligimiz kerak bo'lgan narsalarni, demak, qonun doirasida amaliyotga qo'llanishi hisoblanadi inshaalloh.